Mani ismim Risolat, 8 yildan beri shu xizmat ichidaman. Bu xizmatga kirib kelishimga sabab onam bo'lganlar. 17 yoshimdan meni oldilarida olib yurganlar. Bitta qiz bo'lganim uchun onam, amakim ham shu xizmat ichidalar, xalq xizmatidalar. Birinchi marta 17 yoshimda onam bilan o'zim buvimlarni yuvishga qarashgan kirganman. Shundan keyin xizmatlarga olib chiqishni boshlaganlar. Turmush qurib, oilali bo'lganimdan keyin yaxshilab o'rgatib, bu xizmatni, bu sohani yaxshilab o'rgatib, alohida chiqazib yuborganlar. Alohida chiqib xalq xizmatida yurganimga bu yil 5 yil bo'ldi. Ko'p guvoh bo'ladigan narsamiz bu o'lim yosh tanlamasligi. Chillasi chiqmagan, yangi tug'ilgan, hattoki yangi tug'ilib vafot etgan chaqaloqdan tortib 100 yoshdan oshgan onaxonlarni yuvganmiz. Bizga har bir janoza, har bir mayit dars bo'ladi. Bir xilga mayitlarni ko'rib niyat qilamiz. Biz ham shunaqa go'zal xotimada ketishlikni, bir xilga mayitlarni ko'rib tavba qilamiz qilgan gunohlarimiz uchun. Xizmatlarimiz davomida juda ham ko'p guvoh bo'lamiz. O'zini farzandlari, yaqinlari kirib qarashni xohlashmaydi. Ko'pchilik to'g'ri qo'rquv kuchli bo'ladi, yo yana nimadir sabab bo'ladi, lekin o'zini ota-onasidan, o'zini yaqinidan qo'rqish bu xunuk holat, juda xunuk ko'rinadi. Asosan ko'p joylarda bitta o'zim qolib ketaman. Qarashishga, suv quyib turishga, hattoki o'girishga kirishga qo'rqadigan insonlar bor. O'zi asosan mayitlarni o'zini farzandi, yaqinlari yuvgani yaxshi deb bilaman. O'zligi yuvolmagan taqdirda ham hech bo'lmaganda shu g'assol chaqirib, oldinligida yordamlashib, suv quyib o'girishib turishligi afzal deb bilaman. Faqat qarashmaydiganlar emas. Bir xilga joylarga borsangiz, maza qilib ishlaysiz, maza qilib xizmat qilasiz. Sababi nima desangiz sizga qarab turishadi, hamma aytganingizni qilishadi, vaqtingizni, ortiqcha vaqtingizni olishmaydi, hamma narsaligini tayyor qilib qo'yishadi. O'zi asosan shu janoza vaqtida kimi yaqiningiz o'tdimi, misol uchun onasi vafot etdimi yoki opa-singlisimi, yig'ini, hamma narsani to'xtatib, shu janozani chiroyli o'tishini ta'minlab berish kerak uy egalari. Biz mayitlar bilan ishlashga qiynalmaymiz, asosan uy egalari bilan ishlashga qiynalamiz. Sababi ular har xil bidatlar, har xil irim-sirimlarni ustun qo'yib, bizning vaqtimizni olib qo'yishadi. Lekin ko'p holatlarda shunaqa yaxshi farzandlarga duch kelamiz. 1 soat ichida xizmatimizni bitirib chiqib ketamiz. Ota-onasini, yaqinini tezroq so'nggi manzilga chiroyli kuzatishni xohlashadi. O'zi hamma oilalarda shunaqa bo'lishi kerak deb bilaman. Mayitni tezroq olib chiqish kerak, tezroq yuvish kerak deganimizda ko'pchilik ozgina mehmon bo'lsinlar, nimaga birpasda chiqib ketadilar, shunaqa savollarni berishadi. Bu mayitdan tezroq qutulish emas. Nima deydi? Qancha tez yuvib, o'zini joyiga, uyiga yetkazsangiz, mayitga yaxshi deb bilaman. Yaqinda bo'ldi, 2 yoshli bolachani shu nima deydi, dala hovliga dam olishga chiqishgan. Ketar chog'i hamma o'zi bilan bo'lgan. Bolalarga beparvo bo'lishgan. O'sha ketishayotganda bitta bolani topisha olmagan. Ular egizak bo'lgan. Bittasini topisha olmagan. Keyin tushib o'sha suvga qarasa, shu bola basseyn ustiga chiqib qolgan bo'lgan. Nima deydi? Shu holat menga juda ham yomon ta'sir qildi. O'zimning farzandlarim ko'zimning oldidan o'tadi bunaqa payt. Men asosan shu yosh bolachalarni, chaqaloqlarni yoki shu o'zimning farzandlarim tengi bolalarni yuvganimda ozgina qiynalaman. O'zi ko'pincha g'assollarni qahr qattiq insonlar deb bilishadi. Boshqalarni bilmadim, lekin men o'zimdan kelib chiqib gapirsam, juda ham ta'sirchanman bunaqa narsalarga. Vaqti kelsa o'sha yuvib turgan mayitimning tepasida yig'lab turib ish qilgan vaqtlarim ham bo'lgan.
asosan shu yosh bolalar bilan o'zim tengi yoshdagi ayollarga, kelinlarga borsam ozgina qiynalaman. Asosan ko'p duch keladigan holatlarim farzandlari tomonidan mayit yuvish uchun juda ham kichik xona ajratishadi. Lekin to'g'ri, uyi kam yokida kichik xonalar bo'lsa tushunamiz. Lekin katta xonalari bo'lib turib, ortiqcha xonalari turib, eng kichkina xonani ajratib, shu xonada yuvasiz, shu xonada kafallaysiz deb farzandlar turib olishadi. Unaqa xonalarda mayit ham qiynaladi, biz ham qiynalamiz, keyin ishimiz ham ancha cho'zilib ketadi. Imkon qadar farzandlardan so'ragan bo'lardim, talab qilgan bo'lardim. Mayit uchun, o'zingizni yaqiningiz, ota-onangiz uchun eng yaxshi sharoitda, eng katta shu xonalarni ajratib qo'yishligini. Chunki yoki sartaxta qo'yiladi, tobut kirishi kerak, kafallash ishlari bor. Ularning hammasi joy talab qiladi, katta joy talab qiladi. Asosan shu guvoh bo'lgan narsamiz, haligacha guvoh bo'lib kelayotgan narsamiz eng kichkina, eng qiynaladigan xonani berishligi. Insonni shu hayoti davomida qilgan amallari, qilgan yaxshiliklari sartaxtani ustida ozgina seziladi baribir. Qanaqa inson bo'lganliklariga shu yuvish davomida qiziqib qolib uy egalaridan so'raymiz. Shu inson mana shunaqa aynan mana shu kasbdagi yokida mana shu ish qilgan inson yaxshi inson bo'ladi yokida xotimasi chiroyli bo'ladi deb ayta olmaymiz. Har bandani o'ziga yarasha gunohlari bo'ladi. Biza o'ylashimiz ham mumkin emas. Bu inson yaxshi inson ekan, bu inson yomon inson ekan degan narsa xayolimizdan ham o'tishi mumkin emas. Lekin baribir bizaga qanaqadir belgilari bo'ladi. Ishimiz tez bitadi, oson bitadi. Vaqti keladi, shu 45 kilolik yengil mayit deyishadi, 4-5 kishilashib ham qiynalgan vaqtlarimiz bo'lgan. Lekin vaqti kelgan shunaqa 100 kilo yokida 150 kilo mayitlarni bitta o'zim maza qilib qiynalmasdan yuvib chiqib ketgan vaqtlarim ham bo'lgan. Bular hammasi hayot davomida qilgan amallari, qilgan ishlariga bog'liq deb bilaman. Bir voqea umuman esimdan chiqmaydi. Ko'p joyda gapiraman buni. Bir kun xizmatga chaqirishdi. Bu ayol 8-etajdan o'zlarini tashlab yuborganlar deb aytishdi. Ularda tashlab yuborishlariga sabab ruhiy holat bo'lgan. Ruhiy kasallik bilan sinalayotgan vaqtlari o'zlarini shu 8-etajdan tashlagan ekanlar. Yoshlari katta, 60 dan oshgan onaxon edilar, lekin men ishonmaganman. Sababi badanlarida umuman ko'karish, qizarish, hattoki shilinish degan narsa bo'lmagan. Qayta so'raganman, rostdan shu 8-etajdan tashladilarmi desam, 8-etajdan tashlab yubordilar o'zlarini deyishdi. To'g'ri, suyaklarida siniqlar bor edi, lekin eng hayron qoldirgan mayit shular bo'lganlar. Chunki baribir nimadir belgi bo'lish kerak. Umuman belgi ko'rmaganman. Shu narsa nima deydi, ko'z oldimda qolib ketgan. So'nggi vaqtlarda duch kelayotgan bidat amallarimiz, ko'paygan bidat amallarimiz shu kafallikni berganimda, tikib beringlar deb berganimda ipi uchini tugmaslik asosiysi. Nimaga tugmaysiz, baquvvatroq bo'ladi, tugib tikaveringlar desam, yo'q, yo'li yopilib qoladi, savol javobga qiynaladi deb tugmasdan tikib berishadi. Keyin u mayit qabrga qo'yilayotganda ko'pincha guvoh bo'lishgan erkaklarimiz aytib berishgan, kafanlik ochilib ketadi. Uni baquvvat qilib bemalol tikib berishsa bo'ladi. Hech qanaqa savol javoblar yo boshqa narsalar bu narsalarga bog'liq emas. Keyingisi ko'pincha meni ishlatgan perchatkamni so'rashadi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarni yuntirish uchun mayitdan qolgan ortiqcha suvni so'rashadi. Vaqti keladi, shu darajada bo'lib ketishgan yuvilgan suvni, shu najosat tushgan suvni so'rashadi. Bular hammasi juda ham ko'p tarqalayotgan bidat amallar. Lekin bular ancha kamayib boryapti. Shunaqa suhbatlar ko'paygani uchun ko'pchilik ancha ilmli bo'lib qoldi. Bunaqa
bidat amallarni ancha muncha kamaytirishdi. Oldin juda ham ko'p edi. Bitta intervyuimizda aytib o'tganman. Tilla voqeasi, ya'ni asosan keng tarqalgan narsa. G'assol deganda o'zi ko'pchilik birinchi gapiradigan gapi unga tilla berish kerak ekan, unga mana bunaqa summa berish kerak ekan, mayitdan chiqqan bitta tillani so'rashar ekan, tayinlab qo'yish kerak ekan. Shunaqa narsalar ko'payib ketgan. Bizani so'rashga haqqimiz yo'q. U mayitning mulkini. Xo'p, mayit agar o'zi rozi bo'lib shu narsani nima deydi, vasiyat qilib ketgan bo'lsa, berishsa to'g'ri. Lekin g'assollar o'zicha bu narsani so'rab olib, bitta tilla shuncha summani oldiga bitta tillalarni berasiz yoki quloqlaringiz reni men yechdim, bu meniki, kim yechsa o'shaniki degan narsa ko'p g'assollardan eshitdik. Bunaqa g'assollarning kasriga boshqa g'assollar ham qolishyapti. Sizga shunaqa tilla berish kerakmi deb ko'p savol berishadi. O'zimga ham yo'q. To'g'ri, mana sizlar begona insonni ishlatyapsizlar, xizmatinglarni qilyapti. Uy egalarini o'ziga shu narsani tashlab qo'yish kerak. Baribir xizmatingiz uchun bizning o'zbek xalqimiz ma'lum miqdorda o'zini ataganini berishadi. Rozi bo'lib berishdimi, uni olsangiz uyatli emas deb bilaman. Lekin ma'lum bir miqdorda mana shuncha summa berasiz deb turib olish bu noto'g'ri narsa. Hammani sharoiti har xil. Hamma sharoitidan kelib chiqib beradi. Agar bizda o'zimizda shunaqa holat ko'p bo'ladi. Qiynalgan oila bo'lsa yoki yetimlari qolib ketgan oila bo'lsa, bizga aytishsa yoki o'zimiz ko'rsak, xizmat haqqini olmaymiz. Hamma xizmatlarimizni kafalligi bormi, marosim mashina bormi, bizning xizmatimiz bormi, hammasini imkon qadar ularga yengillatib berishga yoki shunday xolis xizmat qilishga harakat qilamiz. O'limni har kuni eslab turishimiz kerak. Aynan bizning xizmatimizda kamida bir marta o'limni eslaymiz. Shu borgan mayitlarimizning o'rniga o'zimizni qo'yib ko'ramiz. Maslahatim o'limni ko'proq eslash kerak. O'limni qancha ko'p eslasa, yaxshiliklari ko'payadi, chiroyli amallari ko'payadi. Ko'pchilik o'limni eslasam, o'limni o'ylasam, xuddi ertaga o'lib qoladigandek bo'lib qolaman. Shu narsa ko'pchilikda kuchli tarqagan. Yo'q, o'limni har kuni eslasangiz, qaytanga o'zingizga yaxshi, o'zingizga foyda bilaman. Ko'pchilik keyin kafallik olib qo'ysam, o'limligimni tayyor qilib qo'ysam, o'lim chaqiradi deb o'ylaydi. Yo'q, bu hech qanaqa o'lim chaqirmaydi. U oddiy mato. Uyingiz bir chekkasida yotadi, sizga foydasi ham, zarari ham yo'q. Shunaqa shoshilinch holatlar bo'lib qoladi. Aynan shu narsalar tayyor bo'lmaganidan vaqt cho'zilib ketadi. Topish qiyin bo'lib qoladigan vaqtlar bo'ladi. Kechki payt bo'lib qolishi mumkin. Ko'pchilik xohlagan vaqtim bozorga tushib olmayman u narsani deb o'ylashadi. Shunaqa holatlarga duch kelamiz. Kechki tomon joni uzilib, ertalab bomdodga chiqarish kerak, lekin kafallik qidirib qolishadi. O'ziga kerak bo'lmasa, qo'ni-qo'shnisiga, yaqinlariga kerak bo'lib qolishi mumkin. Baribir bitta uyda, bitta xonadonda shunaqa kafallik nabor bo'lishi kerak. Bir ayol telefon qildilar. Onamni shunaqa bansadan qaytarib olishdi. 2-3 soatda jonlari uzilar ekan. Kelib shu tepalarda turib, kelginizcha ham jonlari uzilib qolsa kerak. Kelib tepalarda turib yo'l yo'q ko'rsata olasizmi bizga deb telefon qildilar. Men shunda javobim avvalambor umrlari uzoq bo'lsin deb aytdim. Keyin xabarlashamiz, tepalarda bo'lib turavering deb telefonni qo'yib suhbatni yakunladik. Keyin ular 3 kun, 4 kundan keyin yana aloqaga chiqdilar. Onamni jonlari uzildi, kelib xizmat qilib bering deb aytmoqchi bo'lganim, kimni joni qachon uzilishini hech kim bilmaydi. Qaysi vaqtga uzilishini, bunaqa shoshilinch darajada go'r qazdirib, g'assol chaqirib qo'yish noto'g'ri deb bilaman. 2-3 soat degandilar, mana 3-4 kundan keyin qo'ng'iroq qilib bizga aloqaga chiqishdi. Bitta xonadonga borganimizda qiz farzandlari yo'q ekan, kelinlari bor ekan. Lekin ko'pchilikda shu narsa bor. Kelinni qiz deb hisoblashmaydi, kirgizishmaydi.
ya'ni jigarlari tomonidan yo'q kelin kirmasin, o'zimiz kiramiz deb, u kelin xohlaydi, lekin qarashishi, yordamlashishi chin dildan xohlaydi. Lekin shunaqa holatlarga ko'p duch kelaman, hattoki suv tashishga ham ruxsat berishmaydi. Bu noto'g'ri deb bilaman. Kelinmi, qizmi, shu ichkariga qarashgani kirdimi, shuni o'zi katta gap. Hozir o'zini qizi kirmaydigan vaqtda kelinlar xohlab kirishyaptimi, kirgizish kerak. Mayit yuvishga kim kirishni xohlayaptimi, kirgizish kerak. Keyin juda ham ko'p holatlarga to'g'ri kelyapmiz. Mayitni qarashgani, yuvishga kirishga qarashgan insonlar chiqib ichkaridagi bor gaplarni, ichkaridagi bo'lgan holatlarni tashqariga chiqib aytishyapti. Bu umuman noto'g'ri narsa. O'sha ichkarida bo'lgan narsa ichkarida qolishi kerak. U tashqariga chiqarish mayit uchun ham hurmatsizlik bo'ladi. O'zi umuman kimnidir sirini oshkor qilish, aybini aytish bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Bitta xonadonga bordik. Bir ayol, bitta opamiz, tirnoqlari juda ham katta darajada ekan. Juda ham hajmi katta darajada. U narsani olmasdan kafanlab olish noto'g'ri deb o'yladik. Shu sababdan u narsani biz ola olmadik. O'zini nima deydi, shunaqa qo'ygan, shunaqa qiladigan egalarini chaqirsak, ular ham 4-5 tasi rad javobini berishdi. Chunki baribir mayitdan ko'pchilik qo'rqadi, seskanadi. Yo'q, men borib ola olmayman deb rad javobini berishdi. Ancha vaqt shu bilan ushlanib qoldik. Keyin yo'q, bitta shunaqa ayolni chaqirishdi, kelib olib ketdilar. Nima deydi? Ancha vaqtimiz ketdi. Mayitni o'zi ham ancha qiynaldi. Faqat bugun bilan, hozir bilan yashash kerak. Hozir nima bo'ladi bilmaymiz. Balkim shu yerdan mana chiqib turib jonimiz uzilishi ham mumkin. Shu sabab faqat bugunimizni o'ylab, oxirimizni o'ylab ish qilishimiz to'g'ri deb bilaman. Bu suhbatimiz ko'pchilikga manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Xato kamchiliklar bo'lsa, o'zi kechirsin.